Assalomu alaykum, qadrli Bekmobil kuzatuvchilari. Bugun juma, barchangizga juma muborak bo'lsin. Magazin Bekmobilda klientlarimiz qanday telefonlar xarid qilyapti, hozir sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Agar sizlar O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston va boshqa davlatdagi bilet xarid qilmoqchi bo'lsangizlar yoki boshqa davlatlardan Rossiya davlatiga kelmoqchi bo'lsangizlar, albatta Bek avia xizmatidan foydalanishlaringiz mumkin. Do'stlar, ko'pchiliklar kirdi-chiqdiga arzon bilet so'rashyapti. Unaqa variantlarimiz ham bor. Chiroyli narxlarda qilib beramiz. Bemalol kelib, Bek avia xizmatidan foydalanishlaringiz mumkin. Do'stlar, eng qizig'i, do'stlar, qarangizlar, klientlarimiz qanaqa telefonlar xarid qilyapti, qanaqa telefonlar olishyapti, sizlarga hozir shu to'g'risida ma'lumot berib o'tamiz. Do'stlar, sizlarga yana qanaqa telefonlarni obzor qilish kerak va qanaqa telefon xarid qilish niyatingiz bor, kommentariyaga yozib qoldiringizlar, ana shu so'ragan telefonlaringizni chiroyli obzor qilib o'tamiz. Biz kassaga keldik, klientlarimiz qanaqa telefonlar xarid qilayotganini ko'rsatib o'tamiz. Undan oldin ko'rib turganlaringizdek, zalda har bir telefonlarimiz chiqarilgan. O'zlaringiz tanlab olgandan keyin, yer kassaga kelgandan keyin xarid qilishlaringiz mumkin. Hozir sizlarga klientlarimiz qanday telefonlar xarid qilayotganini aytamiz. Bu yoqda Samsung A55 ketyapti. Hozir egasi zalda telefon tanlashgan, o'sha 55 ni tanlab bo'libdi. 8 ga 128 talik. Do'stlar, 5 yilda ishlab beradi. Narxi 26990 rubl bo'lyapti. Do'stlar, bu yoqda ikkinchi klientimiz Samsung A15 olyapti. Do'stlar, magazin Bekmobilda eng ko'p sotiladigan smartfon Samsung A15. Ana shu yilning oxirida statistika bo'yicha ko'ramiz, Samsung A15 2024 yil eng ko'p sotiladigan smartfon hisobiga kiradi. Chunki o'zimiz ham juda ko'p sotayapmiz, o'zi bilib turibmiz. 2024 yil eng ko'p sotiladigan telefon bo'ladi. Endi telefonimizning o'ziga keladigan bo'lsak, qarangizlar do'stlar, ekrani super AMOLED. Juda ham chiroyli dizaynda, 4 burchak. Dizayniga e'tibor berasiz, kamerasi esa 50 megapiksel. Mana do'stlar, kamerasiga o'zlaringiz baho berasizlar. Telefonimiz baterkasi 5000 mAh, MediaTek Helio 99 protsessorida ishlab beradi. Akamizdan so'rab ko'ramiz. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Sog' salomatmisiz? Mikrofon ushlang aka. Magazin Bekmobilda nechinchi telefonni xarid qilishingiz aka nasibda? 4-chi telefon bu. 4-chisimi? Buni oldin qanaqa telefonlar xarid qilgansiz? Buni oldin Redmi olgandim. 8-ni olgandim, bir necha yil oldin. Yilni boshida nima olgandim? Redmi 12. Qanday, hammasi zo'r ishlayaptimi? Hammasi to'chni, hammasi zo'r ishlaydi. Oldim ovushtirib sotib boraman, yana kelib yangi olaman. Ey, mashallah. Biz onlayn olamiz hammasi. Bizni yaxshi kunlarga buyursin. O'zda hozir onlayn kuzatib boradigan podchilarga qanday tavsiya berasiz? Narx-navo to'g'risida. Nima deb qolamiz? Kesnar, xarid qismlar, telefonlar, kachishlar, original. Narx-navo. Podval qilingan, narxlari kelishtirilgan. O'z juma kuni stiklo chiqib podarka. Ha, kisati do'stlar, qarangizlar, hozir akamiz A15 xarid qildi. Stiklosini betiga bosib ham berdik. Ech falon podarka. Kimki juma kuni kelib xarid qilsa, chiqib stiklosi podarka. Qanaqa telefon olishdan qat'iy nazar. Aka, chiroyli o'tsiz bo'lsa, qoldirishingiz mumkin. Bekmobil kuzatuvchilariga. Kesinlar xarid qilsinlar telefon, qaytishsinlar. Bu yoqda klientlarimiz ham telefon xarid qilyapti. Hozir bu yoqda videoni sal qisqaroq qilib o'tib ketamiz. Do'stlar, bizda qanaqa telefonlar nalishni bor, shuni ham to'liq ma'lumot berib o'taman. Kimgadir budjetning varianti Redmi 13 lar qiziq bo'ladigan bo'lsa, NFC bor, 8 ga 256 talik qora ko'k ranglardan bor. Buni albatta Telegramga qo'ysak yoki YouTube kanalimizga qo'ysak, YouTube kanalimizda kommentariyada zakladlanib qo'yamiz telefonlar narxini va Telegram kanalimizni. Do'stlar, o'tib ko'rishlaringiz mumkin. Kimgadir Infinix firmasidan Hot 30, bu yoqda Hot 30 playlarimiz ham bor. Shunaqa telefonlar qiziq bo'ladigan bo'lsa, nalishni bor Bekmobil magazinida. Xo'p, bu yoqda do'stlar Redmi Note 13 Pro bor. 250 voltlik qora Redmi 13 serining budjetli variantdagi. Bu 128 talik 8990 rubl turibdi. Redmi Note 13 larimiz 628, 828, hattoki 8250 voltliklari ham bor. Eng zo'r telefonlar mana klientlarimiz xarid qiladigan smartfon Redmi 12. Bu telefonimiz 9990 rubl bo'lyapti. Bu budjetli variant, juda ham qulay telefon. Baterka quvvati 5000 mAh. Bu yoqda Redmi Note 13 Pro 5 pluslarimiz 250 voltlik va 512 voltliklari bor. Poco X6 Pro, Redmi A3 lar. Do'stlar, kisati Redmi A3 larimiz aksiyaga tushgan 128 talik 6490 rubl bo'lyapti. Redmi 12 larimizning 8 ga 256 talik. Honor smartfonlari ham bor, kimgadir Honor X9A, X9B lari ham bor, Honor 90 lari ham bor, hamma smartfonlardan bor.
Samsung A15, 25, 35, 55 ila shunaqa smartfonlar kerak bo'lsa, bemalol Bekmobilga tashrif buyurishlaringiz mumkin. Bekmobilda mavjud bo'lgan smartfonlarning hammasi bilan tanishtirib o'tdim va narxlari bilan ham aytib o'tdim. Kimgadir shu smartfonlarni xarid qilish fikri tug'ilgan bo'lsa, albatta Bekmobildan topishlaringiz mumkin. Bizning adresimiz Gorod, Moskva, metro Marino 5-bosqichdan chiqqan joyda, Targov Center, Marinsk passaj 1-dashda joylashganmiz, do'stlar. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Kimgadir avtoaksessuarlar kerak bo'ladigan bo'lsa, video registrator, magnitofon, magnitola, kimgadir magical pultlar kerak bo'lsa, Tesla magnitola Boss Mini firmasidan kelgan Tesla magnitolalarimiz ham bor. Boss Mini firmasidan kolonkalarimiz turi bilan bor, originalni. Undan tashqari budjetli variantda kolonkalarimiz ham bor. Do'stlar, Bekmobil har doim mijoz xizmatida bo'ladi. Bemalol kelib, qolgan telefonlarni xarid qilishlaringiz mumkin.